Şərq Türkistanlıq qərindaşlar. Şərq Türkistan xəbər agentliğinin xəbərlər proqramısını görüşünüzü qızğın qarşı alırıq. Ən aldı bilan xəbərlərimizdən qısqaça məzmunlarına göz ataylı. Amerika Xitayning Uyg'ur akademik Raila Davudni muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilganligini aybladi. Mark Kennedy'ning Amerikaning tor doiralik siyosati Xitoyni jasoratlantirdi mavzuliq maqolasi e'lon qilindi. 5 burchaklik bina 2014-yildan buyon tunji qatim keng ko'lamli qirg'inchi qurollarga qarshi turish strategiyasi nomli hujjatini e'lon qildi. Tuanda tafsili mazmunlarni diqqatingizga sunamiz. Amerika Xitoyning dangliq Uyg'ur akademik Raila Davudni muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilganligini aybladi va darhol qo'yib berilishini talab qildi. CNN xabar torining 2-oktyabr kunidagi xabariga qaraganda Amerika Tashqi ishlar ministrligi juma kuni doklad e'lon qilib, Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning folklor va an'anasini xotirlash bilan tanilgan akademik Raila Davudni muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilganligini ayblab, darhol qo'yib berilishini talab qilgan. Bu doklad San Fransiskoga joylashgan foyda olmaydigan o'rin Duyhua vaqfining 21-sentabr kuni e'lon qilgan Raila Davudning davlatning bexatarligiga tahdid selish jinoyati bilan qaralanib, muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilinganligiga aloqador dokladni e'lon qilgandan keyin e'lon qilingan. Raila Davud kishilik huquqni qo'g'dash tashkilotlari va akademiklar 2021-yili mo'ljallangan Xitoy tarafidan tutqun qilinib, jazo lagerlariga qamalgan begunoh 3 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqining orasida bor bo'lib, 2017-yili rasmiy tutqun qilingan. Xitoyning atalmish Xinjiangdagi irqiy qirg'inchilikni terrorizm va oshqo'llik bilan kurash qilish nomi ostida helimi izchil davomlashmoqda bo'lib, Xitoy o'tgan yili Birlashgan Davlatlar Tashkiloti xodimiga atalmish kasbiy tarbiyalash markazlarining taqalganligini aytgan bo'lsa-mu, isbotlay olmagan. O'tgan oyda tashkillangan muxbirlarni kutib olish yig'inida Xitoy elchisidan Raila Davud haqida so'ralganda, Xitoy elchisi bu haqda ma'lumotga ega emasligini, ammo Xitoyning bir qonun davlati ekanligini aytib turgan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Matthew Miller juma kungi bayonotida Raila Davud va boshqa Uyg'ur ziyolilarining Uyg'urlarning kulturi va an'anaviy odatlarini qo'g'dash, saqlab qolishga tirishganlik uchun behuda tutqun qilinganligini aytib, professor Raila Davudning muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilinishi Xitoy Xalq Cumhuriyatining Uyg'ur kimligi va madaniyatini yo'qotish va tutib turish, shundaqla g'oyib qilib etish qatorliq akademik erkinlikka buzg'unchilik qilish uchun ko'rsatgan texnik keng tirishchanligining bir qismi degan. Duyhua vaqfining bildirishicha, Raila Davud 2018-yili davlat bexatarligiga tahdid elib kelish, bo'lginchilik jinoyati bilan ayblangan bo'lib, norozilik arzi atalmish Xinjiang Uyg'ur avtonom rayonlik sud mahkamasi tomonidan rad qilingan. Amerika havo va olam armiyasi fuqarolar rahbari, shundaqla Colorado universitetining faxriy raisi Mark Kennedy'ning Amerikaning tor doiralik siyosati Xitoyni jasoratlantirdi mavzuliq maqolasi 2-oktyabr kuni Amerika Majlisining xabar tori bo'lgan To'pilik xabar torida e'lon qilindi. Maqolaning qisqacha mazmuni tuvandikicha. Mart oyida Xitoy Kompartiyasi rahbari Xi Jinping Tayvanni o'z kontroli ostiga olish maqsadida bir po'lat tam so'qishga va'da berdi. Amerika Tayvanga qarata tajovuzchilikni to'sishi kerak. Bundaq qilish Xi Jinpingning kallasida dushmanchi harakatlari orqali maqsadiga yetadiganligi haqida shubha paydo qilib, jazoning ig'ir bo'lganligiga ishontirdi. Ammo kunimizdagi Amerikaning siyosati Xi Jinpingni jasoratlantirdi. Amerika yillardan beri terrorlikqa qarshi kurash qilganda, Xitoy Amerikaning kuchli taraflarini ojizlashtirish, Amerikaning oldiga o'tish uchun harbiy iqtidorini kuchlantirdi. Cho'ng kuch raqobati uchun Amerika armiyasining yangidan qurollanishi majlisning yetarlik moliyani vaqtida tasdiqlamasligi sababidan oqsamoqda. Amerika armiyasini yangidan qurollantirish tez hal qilinganda kelgusidagi ziddiyatlarni hal qilishga tuhfa qo'shqili bo'ladi. Xi Jinping kunimizdagi yetarlik moliyaning ishlanmasligidan ilhom oladi. Uning kallasida gumon paydo qiladigan narsa bu yil ajratilgan pulni darhol hal qilish va kelgusida vaqtida harakatlanish uchun hukumatning ishdan to'xtab qolishining oldini olish qonunining ma'qullanishidir. Amerika oldi bilan xomchot qizil raqamining oldini olishi lozim. Amerikaning iqtisodiy 2-dunyo urushidan keyingi tuvan saviyada bo'lib, mudofaa chiqimining ozayishi, parlament a'zolarining o'z rayonidagi xizmatlarini qo'g'dash uchun qimmat baholiq vaqt o'tgan sistema va ko'p xil bazalarni saqlab qolish tirishchanligi Xi Jinpingga ilhom beradi.
Amerikaning qizil raqamining haqiqiy yiltizini hal qilish va Yevropa, Avstraliya, Yaponiya, Koreya va Tayvanga qo'shilib kunimizdagi xatarni aks ettirgudek darajada mudofaa chiqimini oshirishi Si Jinpingni to'xtatadi. Vaz kechish ziyonga uchratmaydigan eng unumli usuldir. Si Jinping Amerikaning tadqiqot va taraqqiyot xarajati uchun foyda e'tibor berish muddatining to'shishiga yo'l qo'ydiganligiga va o'zak ilm-fan qonunida huquq berilgan tadqiqotga kerakli mablag' bilan ta'minlanmaganlikdan ilhom oladi. Shunga tadqiqot bo'yicha qarzini kengaytirish va iqtidorli tadqiqotni to'liq mablag' bilan ta'minlash muhim o'ringa qo'yilishi kerak. Amerikaning boshqa davlatlar bilan bo'lgan tijoratdan o'zini tortishi, Xitoy bilan bo'lgan o'zaro foyda yetkazadigan tijoratning foydasidan mahrum qilishi, bir balvoq bir yo'l qurilishidagi foydasiz omillarning yo'qolishidan Si Jinping ilhom oladi. Shunga Amerika savdodagi o'ziga buzg'unchilik qiladigan omildan voz kechib, o'rtaq xalqaro ul asliya qurilishi uchun o'rtaq kuch chiqarishi kerak. Uningdan boshqa rahbarlikka ahamiyat berish kerak. Amerikaning siyosiy harakati Si Jinpingning kallasida tajovuzchilikning foydasi haqida aniq gumon paydo qiladigan shaklda o'zgarishi kerak. Amerika Iran bilan Shimoliy Koreyani doimiy tahdid, Xitoyni kun sayin kuchayayotgan tahdid, Rossiyani ashaddiy tahdid degan. Tum1xabar.com xabar torining 4-oktyabr kunidagi xabariga qaraganda, Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi 5 burchaklik bino 2014-yildan buyon tunji qatim keng ko'lamli qirg'ichi qurollarga qarshi turish strategiyasi nomli hujjatini e'lon qilib, Iran bilan Shimoliy Koreyani mangulik tahdid, Xitoyni bo'lsa kun sayin kuchayayotgan tahdid, Rossiyani o'tkir tahdid degan. Shimoliy Koreyaga munosabatli qismida iqtidor taraqqiyoti Shimoliy Koreyaga to'qinishning har qanday bosqichida yadro qurollarini ishlatish imkonini beradi deb baholagan. İranğa münasibətli qismida İran hozircha yadro qurollari planini davomlashtirmayotdi, ammo bu davlatning 2 haftaga yetmagan vaqt ichida yadro qurollarini taraqqiy qildiradigan xam ashyosi bor deb baholagan. Oldingi navbatlik hukumatning yuqori darajalik axborot amaldori, Amerika istixborot idorasining boshlig'i John Ratcliffe Xitoyning 2-dunyo urushidan buyongi G'arb demokratiyasi va erkinlik uchun eng chong tahdid ekanligini aytgan. Bundan boshqa, ayni vaqtdagi Oqsaroy Davlat bexatarlik kengashining bayonotchisi John Oliot, agar Xitoy harakatini o'zgartmasa va xalqaro sahnadagi harakatiga mas'ul bo'lmasa, kelgusidagi Amerika prezidenti ehtiyotchan bo'lib, Xitoyga qaratgan tarixiy siyosatini o'zgartirish kerak degan. Aslida mavjudlikni saqlash masalasida chet elda qanday qilib o'zimni saqlab qolaman yoki o'zimizni saqlab qolamiz masalasini birinchi o'ringa qo'yib olish, energiyaning shuning uchunla xoritishiga zo'riqishmi ma'lum ma'noda mavjudlik krizisi uchun xato qadam olishda yetarlik bir tutum. Chet elliklarning mavjudlikni saqlash ideyasining bu yo'nalishga burilishi, turayotgan davlatiga uy makon selib joylashish, yashayotgan jamiyatda bir kishilik put turish, mahalla rayon qurib yerliklashish istaklarining kontrolsiz ortishi qatorliqlarmi mavjudlikni saqlashdan bakrak siyosiy viviska ostida siyosiy hayotdan o'zini uzoqlashtirishga yo'l izlash xohishidan boshqa narsa emas. Chunki tabiiylashmagan ish, sunniylikdan nesiva olgan ish, g'arazning, planning parchasiga aylangan bo'lishdan qochib qutula olmaydi. Siyosiy sahnadagi boshlarning kallasidagi mavjudlik krizisi vatan sirtidagilarni Nuhning kemisidagilarga o'xshatib turib da'vo qilish bekigan yerda o'xshash zihniyatdan farqlanib ketmaydigan atalmish diasporalikni tashviq qilayotgan va buningga el bo'lib ketayotgan ijtimoiy to'pning haqiqiy ma'nodagi mavjudlik krizislariga siyosiy mavqeda turib muomala qila olishi qanchalik bo'lmoqchi edi. Mavjudlik krizisi deyilganda shu aniq bo'lishi kerak ediki, krizis vatanda, vatan ichidagi xalqning mavjudlik mujodilasini davom qildirishida. Vatan sirtidagi mujodilaning birinchi nishonimi vatan ichidagi mavjudlikning krizislariga qarshi tadbir ishlash, har qanday ijtimoiylikqa yotadigan harakatlarni siyosiy g'oyaga xizmat qiladigan unsurga aylantirish bo'lishini talab qiladi. Vatan sirtidagi mavjudlik vatan ichidagi mavjudlikqa qarashli qilinmaganda, chet elda mavjudlikni saqlash idealarining hech birini haqiqiy ma'nosini topgan mavjudlik ko'rishi qatoridan hisoblag'ili bo'lmaydi. Balki bu siyosiylik jihatda vatan ichidagi krizisdan barbara yiroqlashish, millat, xalq huquqlarini vatan sirtidagi osonlik to'plamga yuklab ishlatish, vatan ichidagilarning mavjudligini o'zlarining mavjudligidan keyingi tizishga yetadigan tutum va kayfiyatlarni borliqqa keltirish kelib chiqadi.
xuddi bugunimizning ro'yaltidekla. Burhan Muhammadning Manqur zihniyat va xiyonatlik ziyorat nomli maqolasidan elindi. Bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Kelar qatimki programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.